Thank you.
خوش كامله خوش باهي مثل يلو او يا سائل الدروس لا تفضل يا حسين واش لك لا فيديو وين قتيل
Ашқардың қолы, адам өтірем емес жүрегіне.
Mengya, you are Mengya. Bo'lsin, baxtli, taxtli, izzatli, hurmatli bo'lib yursin. Bo'lgan joyda toshday qolsin. Qaynona qaynotasini xizmatini qilsin. Qaynonasini qizi yo'q, qiz bo'lsin, kelin emas. Shuni bilsin. Baxtli bo'lsin. Bolalar ham jonim qizlardan bosh tortmay. Bizga kelgan xolalar ko'pchilik. Achchiq-achchiq cho'ylan odamlar bering. Ko'p kelamiz lekin. Yo'q. Bizlar bo'lmay bo'lay, qo'shaqlar. Xo'jayev, bu faqat mehnat qilmoq. O'zi ma'ni yoramu. Voy. Voy aka, 40 Dan itu video okey ma apa? Oh, zaman. Bulan.
Ko'rchiq. Filmlar qo'yaman. Ayam bo'lsa-da. Kimmi ayam?